Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men pensiya olayotgan har bir inson, shuningdek ota-onasi, buvisi, bobosi yoki qarindosh pensioner bo'lgan har bir oila uchun juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Gap oddiy maslahat haqida emas, balki pensiya to'lovlari bilan bog'liq yangi tartiblar, taqiqlar, tekshiruvlar va eng ko'p uchraydigan xatolar haqida ketadi. Ayrim holatlarda pensioner bilmasdan qilgan harakati sabab pensiyasi vaqtincha to'xtatilishi, ortiqcha olingan pul qaytarib undirilishi yoki hujjatlar qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men bugun nimani qilish mumkin emasligini, kimlar xavotir olish kerakligini, kimlar tinch bo'lishi mumkinligini, qanday hujjatlarni tayyorlab qo'yish kerakligini va muammo chiqsa qayerga murojaat qilishni oddiy tilda tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam keyin ortiqcha sarson bo'lmaydi. Avval pensiya tizimida ko'p jarayonlar, qog'oz hujjatlar, mahalla ma'lumotnomalari, tashkilotlardan olib kelingan tasdiqlar va pensionerning o'zi topshirgan arizalar asosida yuritilar edi. Ya'ni odam biror o'zgarishni yashirsa yoki vaqtida xabar bermasa, bu holat ba'zan ancha kech aniqlanar edi. Masalan, pensioner boshqa hududga ko'chib ketgan, chet elga uzoq muddatga chiqib ketgan, bank kartasini boshqa odam ishlatayotgan, nogironlik guruhi bo'yicha qayta ko'rik muddati o'tib ketgan yoki pensiyaga ta'sir qiladigan daromad va ish holati o'zgargan bo'lishi mumkin. Oldin bularni tekshirish sekinroq kechgan. Hozir esa tizim ancha raqamlashtirilmoqda. Davlat organlari o'rtasida ma'lumot almashinuvi kuchaygan. Fuqarolik holati, yashash joyi, bank to'lovlari, ish staji, soliq va bandlikka oid ma'lumotlar, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosalar, vafot etganlik qaydlari va boshqa ma'lumotlar elektron bazalar orqali solishtiriladi. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, endi bilinmaydi, keyin aytarman, kartani o'g'lim ishlatib tursin, hujjatni keyin olib boraman degan yondashuv juda xavfli bo'lib qolmoqda. Men bu yerda pensionerlarni qo'rqitmoqchi emasman. Aksincha, maqsadim shuki, halol pensiya olayotgan, hujjatlari joyida bo'lgan, o'zgarishlarni vaqtida bildiradigan odamlar xotirjam bo'lsin. Ammo pensiya pulini olish, hujjat topshirish, bank kartasidan foydalanish yoki ishonchnoma berish masalasida qoidalarni bilmaslik jiddiy muammoga olib kelishi mumkin. Eng avvalo, pensionerga tegishli pensiya pulini pensionerning roziligisiz yoki qonuniy vakolatsiz boshqa shaxs olishi taqiqlanadi. Bu oddiy ko'rinadi, lekin hayotda eng ko'p uchraydigan muammo aynan shu. Masalan, keksa ona pensiya kartasini qiziga bergan bo'lishi mumkin. Qizi oziq-ovqat olib keladi, kommunal to'lovlarni to'laydi, dori-darmon xarid qiladi. Agar hammasi onaning roziligi bilan oilaviy yordam sifatida bo'lsa, bu boshqa masala. Lekin pensionerning o'zi pul qayerga ketayotganini bilmasa, kartadan pul yechib olinib, unga yetkazilmasa, bu allaqachon huquqiy muammoga aylanadi. Ikkinchi muhim taqiq. Pensioner vafot etgandan keyin uning kartasidan pul olish mutlaqo mumkin emas. Ba'zi odamlar oyning pensiyasi tushibdi, baribir oilaga kerak deb o'ylaydi. Lekin vafot etgan shaxs nomiga tushgan pul qonuniy tartibda ko'rib chiqiladi. Agar vafotdan keyin karta orqali pul yechib olinsa, keyin bu summa ortiqcha to'lov sifatida qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Ayrim holatlarda esa bu noqonuniy o'zlashtirish sifatida baholanishi ham mumkin. Shuning uchun pensioner vafot etsa, yaqinlari darhol tegishli organlarga, bank va pensiya bo'limiga xabar berish kerak. Uchinchi taqiq, pensiya tayinlash yoki qayta hisoblash uchun noto'g'ri ma'lumot berish mumkin emas. Masalan, ish staji bo'yicha soxta ma'lumotnoma, haqiqiy bo'lmagan arxiv hujjati, boshqa odamga tegishli mehnat faoliyatini o'z nomiga rasmiylashtirish, daromadni yashirish kabi holatlar aniqlansa, pensiya qayta hisoblanadi. Agar ortiqcha pensiya olingan bo'lsa, u qaytariladi. Bu men bilmaganman degan gap bilan yopilmaydi. Chunki hujjat topshirayotgan odam ma'lumotning to'g'riligiga javobgar bo'ladi. 4-taqiq, pensiyaga ta'sir qiladigan holatlarni yashirish mumkin emas. Masalan, ayrim turdagi ustama, kompensatsiya, nogironlik bo'yicha to'lov yoki bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi muayyan shartlar asosida beriladi. Shart o'zgarsa, to'lov miqdori ham o'zgarishi yoki to'xtashi mumkin. Odam o'qishni tugatgan bo'lsa, nogironlik bo'yicha qayta ko'rikdan o'tmagan bo'lsa, doimiy yashash joyi o'zgargan bo'lsa, chet elga uzoq muddatga ketgan bo'lsa, buni yashirmaslik kerak. 5-muhim masala, bank kartasini sotish, garovga berish, begona odamga topshirish, pin kodni tarqatish, Telegram orqali kod yuborish, telefoniga kelgan SMS kodni aytish taqiqlanadi va juda xavfli.
Pensiya kartasi oddiy plastik karta emas. U pensionerning asosiy daromad manbai. Firibgarlar aynan keksalarini nishonga oladi. Kartangiz bloklanadi. Pensiyangiz oshiriladi. Kompensatsiya tushiramiz. Kod keldi. Ayting degan qo'ng'iroqlar ko'paygan. Men ochiq aytaman, bank xodimi ham, pensiya bo'limi ham sizdan SMS kod so'ramaydi. Endi savol, bu qoidalar kimlarga xavf tug'diradi? Birinchi navbatda hujjatlarda noaniqlik bor pensionerlar ehtiyot bo'lishi kerak. Masalan, 1990 yillardagi ish staji, kolxoz yoki sovxoz davridagi mehnat daftarchasi, korxona tugatilganidan keyingi arxiv ma'lumotlari. Harbiy xizmat yoki zararli mehnat sharoiti bo'yicha hujjatlar aniq bo'lmasa, pensiyani qayta hisoblashda savollar tug'ilishi mumkin. Bu odam aybdor degani emas. Lekin hujjat to'liq bo'lmasa, o'z vaqtida aniqlashtirish kerak. Ikkinchi guruh pensiya kartasini o'zi ishlatmaydigan pensionerlar. Masalan, 72 yoshli otaxon qishloqda yashaydi, kartasi esa shahardagi o'g'lida. O'g'li har oy pul yechadi va otasiga naqd beradi. Agar otaxon rozilik bergan bo'lsa ham, men bunday vaziyatda tartibni rasmiylashtirishni maslahat beraman. Ishonchnoma bo'lsa, bank va boshqa idoralar oldida savol kamroq bo'ladi. Chunki keyin boshqa farzandlar pul noto'g'ri ishlatilgan deb da'vo qilsa, og'ir vaziyat yuzaga keladi. Uchinchi guruh nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi olayotganlar. Bu yerda qayta tibbiy ko'rik muddati juda muhim. Agar ko'rikdan o'tish sanasi belgilangan bo'lsa va odam vaqtida bormasa, to'lov to'xtatilishi mumkin. Masalan, pensionerga ikkinchi guruh nogironlik 1 yilga belgilangan. 1 yil tugadi, lekin u o'zimni yomon his qildim, bormadim deb yurdi. Tizimda muddat tugagan deb ko'rinadi va to'lov masalasi qayta ko'rib chiqiladi. Shuning uchun muddatni daftar, telefon yoki qarindoshlar orqali eslatma qilib qo'yish kerak. 4-guruh boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan oilalar. Masalan, farzand 15 yoshga to'lgach yoki kunduzgi ta'limda o'qish tugagach, to'lov shartlari o'zgarishi mumkin. Agar talaba o'qishni tashlab ketgan bo'lsa-yu, oila bu haqda xabar bermasa, keyin ortiqcha to'langan pul qaytarilishi talab qilinadi. Ba'zan odamlar bu davlat puli tushaversin deb o'ylaydi. Yo'q, har bir to'lovning huquqiy asosi bor. Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Agar siz pensiyani o'z nomingizda qonuniy asosda olayotgan bo'lsangiz, kartangiz o'zingizda bo'lsa, hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, yashash joyingiz. Oilaviy yoki tibbiy holatingizdagi muhim o'zgarishlarni vaqtida bildirayotgan bo'lsangiz, qo'rqishga asos yo'q. Yangi tartiblarning maqsadi halol pensionerni jazolash emas, noqonuniy to'lovlar va suiiste'molliklarni kamaytirishdir. Birinchi misol. Yetim yoshli ayol har oy 1.500.000 so'm pensiya oladi. U kasal bo'lgani uchun kartasini nabirasiga bergan. Nabira har oy 1 million so'mni uy xarajatiga ishlatadi. 500.000 so'mni esa o'z ehtiyojiga sarflaydi. Bu holat bir necha oy davom etadi. Ayol keyin boshqa farzandlariga shikoyat qiladi. Bu yerda oila ichidagi ish deb qarash noto'g'ri. Pensionerning roziligisiz sarflangan summa qaytarilishi, bank operatsiyalari tekshirilishi va nizoli holat yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun pensionerning pulini boshqarayotgan odam har bir xarajatni ochiq aytishi, imkon bo'lsa chek va yozuvlarni saqlashi kerak. Ikkinchi misol. Otaxon vafot etdi. Lekin oila daf xarajatlari uchun uning kartasidan 2 million so'm yechib oldi. Ular bu pul baribir otamizniki edi deb o'yladi. Ammo qonuniy tartibda vafotdan keyingi to'lovlar dafn puli, meros va ortiqcha to'lov masalalari alohida ko'rib chiqiladi. Karta orqali yechib olingan pul keyinchalik muammo bo'lishi mumkin. To'g'ri yo'l vafot haqida guvohnoma olinadi, pensiya bo'limiga xabar beriladi. Dafn nafaqasi yoki tegishli to'lovlar bo'yicha alohida murojaat qilinadi. Uchinchi misol. Ayol boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini farzandi nomidan oladi. Farzand institutga kirgan, lekin birinchi kursdan keyin o'qishni tashlagan. Onasi esa pensiya kelayotganini ko'rib xabar bermagan. 2 yil o'tgach ma'lumotlar solishtiriladi va farzand kunduzgi ta'limda o'qimagi aniqlanadi. Natijada 2 yil davomida ortiqcha olingan summa hisoblab chiqiladi. Agar oyga 800.000 so'mdan bo'lsa, 24 oyda 19.200.000 so'm bo'ladi. Bu oilaga katta yuk. Muammo o'z vaqtida xabar bermagani uchun yuzaga keladi. 4-misol. Pensioner chet elga farzandlarinikiga ketdi va 1 yildan ortiq u yerda yashadi. Pensiya kartasini esa qarindoshi ishlatib turdi. Bu holatda yashash joyi, pensiyani olish tartibi, ishonchnoma, bank operatsiyalari bo'yicha savollar tug'ilishi mumkin. Har bir vaqtda qoida turlicha qo'llanishi mumkin. Lekin eng to'g'ri yo'l oldindan pensiya bo'limiga borib,
Men falon muddatga chet elga ketmoqchiman. Pensiyamni qanday tartibda olaman deb yozma yoki rasmiy maslahat olishdir. Endi juda muhim nozik masalalarni aytaman. Birinchisi, ishonchnoma. Agar pensioner sog'lig'i sabab banka yoki pensiya bo'limiga bora olmasa, u ishonchli odamga ishonchnoma berishi mumkin. Lekin ishonchnoma og'zaki bo'lmaydi. Onam ruxsat bergan degan gap yetarli emas. Ishonchnoma notarial tartibda yoki qonunda nazarda tutilgan boshqa tartibda rasmiylashtirilishi kerak. Unda kimga qancha muddatga qanday vakolat berilgani aniq ko'rsatiladi. Masalan, faqat pensiyani olish vakolati beriladimi yoki bank kartasini almashtirish, ariza yozish, hujjat topshirish vakolati ham beriladimi? Bular alohida ahamiyatga ega. Ikkinchi nozik joy, kartadan foydalanish va ishonchnoma bir xil narsa emas. Pensioner kartasini farzandiga berib qo'ysa, bu bank va huquqiy tartib nuqtai nazaridan har doim ham to'liq himoya bermaydi. Karta egasi pensioner hisoblanadi. PIN kod shaxsiy ma'lumot. Agar pul yo'qolsa, firibgarlik bo'lsa yoki oila ichida nizo chiqsa, kartani o'zi bergan degan gapni isbotlash qiyin bo'ladi. Shu sabab men katta yoshdagilarga kartani begona odamga bermaslikni, farzandlarga esa hamma ishni shaffof qilishni tavsiya qilaman. Uchinchi nozik joy, ortiqcha to'lov har doim ham odam qasddan aldadi degani emas. Ba'zan tizimdagi kechikish, hujjat kech kelishi yoki ma'lumot almashinuvdagi tafovut sabab ham ortiqcha to'lov chiqishi mumkin. Lekin baribir ortiqcha olingan pul qaytarilishi talab qilinadi. Shuning uchun pensioner men aybdor emasman deb kutib o'tirmasdan darhol tushuntirish xati yozishi, hujjatlarni ko'rsatishi va qayta hisob-kitobni talab qilishi kerak. 4-nozik joy, pensiya miqdori kamaygan yoki to'xtagan bo'lsa, darhol sababini aniqlash kerak. Ko'pchilik birinchi oy kutadi, ikkinchi oy qaraydi, uchinchi oy qarindoshdan so'raydi. Bu noto'g'ri. Pensiya tushmasa, bank ilovasidan, bank filialidan, pensiya bo'limidan, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki telefon orqali sababni aniqlash kerak. Ba'zan karta muddati tugagan bo'ladi. Ba'zan hisob raqam o'zgargan bo'ladi. Ba'zan hujjat yangilanishi kerak bo'ladi. 5-nozik joy, firibgarlar qoida chiqdi. Yangi qoida chiqdi, pensiyangiz to'xtaydi, hozir kodni ayting deb qo'rqitadi. Men mutaxassis sifatida aniq aytaman. Hech kim telefon orqali sizdan SMS kod, karta raqami, PIN kod, bank ilovasiga kirish parolini so'rashga haqli emas. Agar shunday qo'ng'iroq bo'lsa, darhol aloqani uzing. O'zingiz bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki filialga boring. Hech qachon shoshilmang. Firibgarlarning asosiy quroli shoshiltirish va qo'rqitishdir. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, hujjatlaringizni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quvchini yo'qotganlik bo'yicha hujjatlar, o'qish joyidan ma'lumotnoma, bank kartasi va hisob raqamiga oid hujjatlarni alohida papkaga solib qo'ying. Hujjatlarning nusxasini ham tayyorlang. Agar imkon bo'lsa, telefoningizga rasmga olib saqlang, lekin shaxsiy ma'lumotlarni begonalarga yubormang. Ikkinchi qadam, pensiyaga ta'sir qiladigan o'zgarish bo'lsa, kutmang. Yashash joyingiz o'zgarsa, chet elga uzoq muddatga ketmoqchi bo'lsangiz, nogironlik ko'rgi muddati yaqinlashsa, talabalik holati o'zgarsa, oila tarkibida pensiyaga ta'sir qiladigan o'zgarish bo'lsa, pensiya bo'limiga murojaat qiling. Murojaatni og'zaki aytib ketish bilan cheklanmang. Ariza yozing, qabul qilinganligi haqida belgi yoki ro'yxat raqamini oling. Hozir ko'p xizmatlarni elektron shaklda ham qilish mumkin, lekin baribir tasdiqni saqlash zarur. 3-qadam, agar pensiya kartasini boshqa odam ishlatayotgan bo'lsa, tartibni rasmiylashtiring. Pensioner sog'lom bo'lsa, kartani o'zi ishlatsin. Agar yura olmasa, ishonchnoma masalasini hal qiling. Ishonchnomada vakolatlar aniq yozilsin. Masalan, pensiya mablag'larini olish, bankda hisob raqam bo'yicha murojaat qilish, zarur arizalarni topshirish kabi bandlar bo'lishi mumkin. Ishonchnoma muddati tugashini ham nazorat qiling. 4-qadam, har oy tushgan pensiyani tekshirib boring. Masalan, siz odatda 1 million 900 ming so'm olasiz. Birdan 1 million 200 ming so'm tushdi. Bunday holatda balki keyin to'ldirib berishar deb o'ylamang. Darhol sababini so'rang. Aksincha, odatdagidan ko'p pul tushsa ham xursand bo'lib sarflab yubormang. Chunki bu noto'g'ri hisoblangan bo'lishi mumkin. Keyin qaytarish qiyin bo'ladi. Bankdan ko'chirma oling, pensiya bo'limidan hisob-kitobni so'rang. 5-qadam, murojaat qilganda aniq yozing. Arizada pensiyam to'xtadi. Sababini tushuntirib berishingizni.
va to'lovni qayta tiklash masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Agar ortiqcha to'lov deyishsa, ortiqcha to'lov qaysi davr uchun? Qaysi asosga ko'ra hisoblanganini yozma ravishda taqdim etishingizni so'rayman deb yozing. Agar qayta hisoblash kerak bo'lsa, mehnat stajim va taqdim etilgan hujjatlar asosida pensiyamni qayta hisoblab berishingizni so'rayman deb murojaat qiling. 6-qadam, qarindoshlar o'rtasida ochiqlikni saqlang. Pensionerning pulini bitta farzand olib, boshqalarga aytmasa, keyin katta nizo chiqadi. Eng yaxshisi, pensionerning o'zi biladigan, rozilik bergan va nazorat qiladigan tartib bo'lsin. Xarajatlar, dori-darmon, oziq-ovqat, kommunal to'lovlar yozib borilsa, hamma uchun tushunarli bo'ladi. Bu faqat qonun uchun emas, oiladagi ishonch uchun ham kerak. 7-qadam, rasmiy manbalarga tayaning. Mahalladagi gap qo'shnining aytgani. Ijtimoiy tarmoqdagi vahimali xabar har doim ham to'g'ri bo'lmaydi. Pensiya bo'yicha savol tug'ilsa, pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga, davlat xizmatlari markaziga, bank filialiga yoki rasmiy elektron xizmatlarga murojaat qiling. Telefon orqali ma'lumot olsangiz ham, muhim masalada yozma javob so'rash foydali. Men amaliyotda ko'p ko'radigan birinchi xato, odamlar hujjatni oxirgi kunga qoldiradi. Nogironlik ko'rigi, talabalik ma'lumotnomasi, yashash joyi bo'yicha o'zgarish, bank kartasini yangilash, ishonchnoma muddati, bularning hammasi oldindan nazorat qilinishi kerak. Bir kun kechikish ham to'lovda uzilish keltirib chiqarishi mumkin. 2-xato. Pensionerlar o'z huquqini so'rashdan uyaladi. Bormay qo'ya qolay, bezovta qilmay deyishadi. Yo'q, pensiya sizning qonuniy huquqingiz. Siz nega kamayganini, nega to'xtaganini, qanday hisoblanganini bilishga haqlisiz. Xodimlar ham sizga tushuntirish berishi kerak. 3-xato, begona odamga ishonish. Pensiyangizni oshirib beraman, staj qo'shib beraman, hujjatingizni tezlashtiraman deb pul so'raydigan odamlar uchraydi. Bunday takliflarga ehtiyot bo'ling. Qonuniy ish rasmiy ariza, rasmiy hujjat va rasmiy to'lovlar orqali qilinadi. Kimdir naqd pul bersangiz hal qilib beraman desa, bu xavfli signal. 4-xato. Bank kartasi va telefon xavfsizligiga beparvolik. Telefoningizga kelgan kodni hech kimga aytmang. Bank ilovasiga kirish parolini oddiy qilib qo'ymang. Kartani suratga olib, Telegram yoki boshqa messenjer orqali yubormang. Agar kartani yo'qotsangiz, darhol bankka qo'ng'iroq qilib bloklating. 5-xato, vafot etgan pensionerning to'lovini oila puli deb ishlatish. Men yana takrorlayman, bu juda nozik masala. Vafotdan keyin hamma ish qonuniy tartibda bajarilishi kerak. Dafn xarajatlari uchun alohida nafaqa yoki to'lovlar bo'lishi mumkin. Meros masalasi alohida ko'riladi. Kartadan pul yetish esa keyin katta muammoga sabab bo'lishi mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, bugungi mavzuning asosiy mazmuni shuki, pensionerlar uchun eng katta xavf pensiyaning o'zi emas, balki hujjatdagi noaniqlik, o'zgarishni yashirish, kartani boshqa odamga berish, vafotdan keyin pul yechish, firibgarlarga ishonish va rasmiy tartibni bilmaslikdir. Yangi tartiblar ko'proq ma'lumotlarni solishtirish, noqonuniy to'lovlarni aniqlash va pensiya mablag'larini nazorat qilishga qaratilgan. Hujjati toza, pensiyani qonuniy olayotgan va o'zgarishlarni vaqt-vaqtida bildirayotgan odam xavotir olmasligi kerak. Men sizga tavsiya qilaman. Bugunoq hujjatlaringizni tekshiring. Bank kartangiz xavfsizligini ko'rib chiqing. Ishonchnoma kerak bo'lsa rasmiylashtiring. Pensiya miqdorini nazorat qiling va har qanday noaniqlikda yozma murojaat qiling. Eng muhimi, hech kimga SMS kod bermang. Kartangizni begonalarga topshirmang va pensioner vafotidan keyin uning kartasidan pul yechmang. Sizning oilangizda pensiya bo'yicha shunday muammo bo'lganmi? Pensiya kechikkan, kamaygan yoki hujjat talab qilingan holatga duch kelganmisiz? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni pensioner yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki buni oldindan bilgan odam o'z pensiyasini ham, huquqini ham himoya qila oladi.